Endilikda prezident qarori bilan yer olgan yoshlar uchun 100 million so'm miqdoridagi kredit mablag'lari ajratiladi. Xo'sh, qanday deysizmi? Xabaringiz bor, yaqinda O'zbekiston Respublikasi prezidentining yoshlarga yer ajratish orqali ularning daromadlarini oshirish va bandligini ta'minlash, shuningdek, yer maydonlarini o'zlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qaror bilan yoshlar uchun qanday imkoniyat va sharoitlar yaratilyapti? Biz bugun shu kabi savollarimizga javob olish maqsadida studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining Adolat milliy huquqiy axborot markazi mas'ul xodimi Ahmadjon Odilovni taklif etganmiz. Ahmadjon aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ahmadjon aka, sizga savolim quyidagicha. Dastlab ushbu qarorning dolzarbligi, ahamiyati xususida teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Respublikamizda jami fermer xo'jaliklarining dala chetlarida 58,9 ming gektar yerlar foydalanilmayotgan edi. Bu rasman Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan taqdim etilgan axborotga muvofiq. Ushbu yerlardan foydalanish hamda qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish hamda bularni xarid quvvatini oshirish maqsadida hamda yer egalarining moliyaviy tomonidan qo'llab-quvvatlash maqsadida prezidentimizning 121 sonli qarori qabul qilingan edi. Bevosita ushbu yer egalariga moliya tomonidan qo'llab-quvvatlashdan birgalikda mahsulot sifatini oshirish maqsadida har bitta tumanlarda 4 nafardan agronomlar, umumiy jami respublika bo'ylab esa 672 nafar agronomlarni mavsumiy ishga joylashtirilgan edi. Bilasizmi, ushbu olib borilgan islohotlar bugungi kunda yanada ko'lamini kengaytirish maqsadida bevosita yangi yerlarni o'zlashtirish hamda yoshlarni aholi bandligini ta'minlash va moddiy tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida 153 sonli qaror qabul qilindi. Ushbu qarorga muvofiq endi yoshlar o'sha davlat tomonidan berilgan foizsiz kredit mablag'larini hisobidan o'zining moddiy jamg'armasini ham oshirishi mumkin. Shu bilan birgalikda bevosita aholi bandligini ham amalga oshirishga juda ham katta bir hissa qo'shadi degan umiddamiz. Albatta, bu islohotlarning bir bo'g'ini sifatida ko'rsak bo'ladi. Bundan bir yil oldin mana 121 sonli qaror qabul qilindi. O'sha qarordan biz yoshlar tomonidan manfaat ko'rdik. Ya'ni rivojlanish, o'sha yoshlarni ish bilan ta'minlash hamda ularni moddiy tomonlama qo'llab-quvvatlangandan keyin bu ko'lamni yanada kengaytirishga zaruratga ega bo'ldi. Bu bilan birgalikda mana 153 sonli qaror qabul qilindi. Buning o'sha bugungi kundagi islohotlarning bir mana shu qarorda yana bir muhim jihat hisobga olinyapti. Endi talabgorlarga 30 yil muddatgacha kichik lotga ega bo'lgan bir massiv bir mahsulot tamoyili asosidagi yer maydonlari ijaraga berilishi belgilangan. Buning tartibi qanday bo'ladi? Chunki har qanday yosh ham yoki to'g'ri kelgan odam ham mana shunday lotdagi yerlarni olib keta olmaydi-ku. To'g'rimi? Buning uchun qaylarga murojaat qilish kerak? Tartibi bor bu bo'yicha. Bilasizmi, bugungi kunda mana 60 ming gektarga yaqin hududlarda zaxira yerlarimiz mavjud. Ushbu yerlarni auksion savdo platformasi orqali sotuvga qo'yamiz. O'sha platformada ishtirok etishi mumkin bo'lgan yoshlarning toifasi belgilangan. Bunda bevosita mahalla yetkililigining ham o'rni juda ham sezilarli darajada. Bundan tashqari mana yer maydonlarini ijaraga berish bo'yicha elektron onlayn auksion savdolarida g'oliblari yer uchastkalarini 10 yil muddatda foizlarsiz teng ulushlar hisobida to'lash imkoniyati bor, mavjud. Bu ham bir qaysi bir ma'noda yer talabgarlarining moddiy tomonlama qo'llab-quvvatlashga samarali xizmat qiladi. Bundan tashqari, agar bilsangiz, elektron onlayn savdo platformalarida ishtirok etishda zakalat puli to'lanadi. Zakalat puli juda katta miqdorda, ya'ni o'sha savdoga chiqarilgan yerlarni o'zidan kelib chiqib belgilanadi aslida. Bu balkim qaysidir bir talabgorlarning dastlabki zakalat puliga moddiy tomonlama qurib yetmay qolishi mumkin. Ushbu qaror bo'yicha buni ham albatta o'rni olingan, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari qilib zakalat pulining dastlabki to'lovi bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari qilib belgilangan. Bundan tashqari bevosita sabzavot, kartoshka hamda ko'katlar deysizmi, gul ko'chatlari deysizmi yoki makka jo'xori doni deysizmi, asosan qishloq xo'jaligiga moslashtirilgan ekinlar, bevosita chorvachilikka oziqa bo'lgan mahsulotlarni yetishtirishda siz aytganday bir massiv bir mahsulot tamoyili orqali 30 yilgacha ijaraga berish asosida yerlarni ijaraga olish mumkin. Bunda elektron onlayn auksion savdolarida talabgorlar, ya'ni shaxslar faqatgina bir marotaba olish huquqiga ega bo'ladi. Uni yana qaytadan olish huquqiga ega bo'lmaydi. Endi siz o'ylashingiz mumkinki, faqat o'sha yoshlar daftari yoki ayollar daftarida turgan yoki temir daftarda turgan yoshlarga beriladimi? Yo'q.
Bilasizmi, ishlab chiqarishni rivojlantirgan yoki ishlab chiqarishda ancha ishni yaxshi tashkil qilgan tadbirkorlar yoki mahsulotni qayta ishlashga ko'proq tajribasi bor bo'lgan tadbirkorlarimiz bor yoki eksport mahsulotlarini eksport qiluvchi tadbirkorlarimiz bor. Ushbu tadbirkorlarga ham katta kontrli hududlar ajratiladi. Faqatgina buni bir sharti bor. Ya'ni o'sha yerda ushbu hududdan foydalanishda bevosita temir daftarda turgan yoshlarni bandligini ta'minlash kerak. Ushbu bandlamani yoshlar o'sha bevosita xizmat qilishda yoshlar daftarida turgan yoshlarni ishga jalb qilib, ularni band qilsa, albatta o'sha tadbirkorlarga ishlab chiqarishni realizatsiya qilish yoki eksport qiluvchi shaxslarga ham bevosita ajratish mumkin. Bundan tashqari, bevosita yana bir savol tug'ilishi mumkin. Iste'molchilar tomonidan, ya'ni talabgarlar tomonidan yer maydonlaridan elektron savdo platformasi orqali g'olib bo'lgan yoshlarimiz bor. Mana bevosita temir daftarda yoki yoshlar daftarda, ayollar daftarida turgan ayol qizlarimiz ushbu holatni olsa, men agar xabaringiz bor, albatta bu daftarda turgan shaxslar fuqarolarimiz ham moddiy ham ma'naviy bir qancha imtiyoz va preferensiyalarga ega. Ushbu holatda ushbu yerda g'olib bo'lgan shaxslar shu bilan birgalikda bu imtiyozlardan voz kechilmaydi. O'sha shaxslarga belgilangan tartibdagi imtiyoz va preferensiyalar saqlanib qoladi. Shu bilan birgalikda mana yangi yutib olgan yerlardan yaxshigina daromad qilsa, ko'zlangan maqsadga erishsa bo'ladi. Mana shu bo'lib o'tayotgan auksionlarni shaffofligini ta'minlashga nazorat olinganmi? To'g'ri, albatta. Bu bo'yicha Qishloq xo'jaligi vazirligida Qishloq xo'jalik mahsulotlarini xizmatini tashkil qilish agentligi mavjud. Ushbu agentlik tomonidan barcha shaffofliklar, korrupsiyani oldini olish, barcha xizmatlar shu bilan birgalikda mahalla yettiligi tomonidan amalga oshiriladi. Ushbu qarorda yana bir muhim fakt bor. Endi qaror bilan yer olgan yoshlarga 100 million so'mgacha kredit mablag'lari ajratilishi ko'rsatib o'tilyapti. Bunday kredit mablag'larini ajratish va oluvchi yoshlar ham tarifasi bo'yicha so'rab o'tganimdek belgilanganmi? Bu bo'yicha o'zi aslida bu imtiyozlar, ya'ni kredit mablag'lari o'zidan-o'zi ajratilmayapti. Jumladan qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish hamda ularni sotuvgacha bo'lgan davrni zanjir qilib bir-biriga uzviy bog'lash ko'zda tutilgan. Ushbu holatlarda bevosita meva sabzavotchiliklarni yetishtirish hamda ularni bozorga olib chiqish bo'yicha 7 yillik siz aytganda 7 yilga 100 million so'mgacha kredit mablag'lari ajratilyapti. Bu bo'yicha mahalla yettiligi asosiy kafil hisoblanadi. Shu bilan birgalikda bu olingan kredit mablag'larini natijadorligi bo'yicha bevosita javobgar shaxs ham hisoblanadi. Bundan tashqari yana bir qancha imtiyozlarimiz bor. Buni yoshlar ham bilib qo'ygani juda ham qonarli holat deb o'ylayman. Jumladan talabgorlarga mini texnika, urug' va ko'chatlarni xarid qilish bo'yicha yoshlar daftari jamg'armasidan 5 million so'mgacha subsidiya ajratiladi. Bundan tashqari fermer, dehqon xo'jaliklari hamda tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan 33 million so'mgacha kredit mablag'lari ajratiladi. Bilasizmi, qachonki yaxshi urug', yaxshi mehnat hosildorlikni juda ham oshiradi. Men o'zim ham bevosita fermerlar oilasidan chiqqanman desam ham adashmayman, chunki bobom ham juda katta fermer, bobom kasbini bevosita mana dadam 25 yildan beri boshqarib kelyapti. Yaxshi urug' bilan yaxshi mehnat qilsangiz va yaxshi mana mini texnikalar hozir bugungi kunda juda ham ommalashib ketyapti. Ushbu mini texnikalar orqali yaxshi ishlov bersangiz, nafaqat hosildorlik oshadi, balki mahsulot sifati hamda ularning narxlari ham sezilarli darajada o'zgaradi. Bundan tashqari 2024-yilni boya bevosita savolingizga qaytadigan bo'lsak, bilasizmi, kimlarga nisbatan ushbu kreditlardan foydalanish mumkin? Bevosita ushbu qarorning birinchi ilovasi bilan tasdiqlangan, ya'ni 2024-yilda bo'sh turgan yerlarning 60 ming gektarini yer maydoni elektron onlayn auksion orqali ijaraga berishning yoshlarga toifasi belgilangan. Bular 13 ta toifadan iborat. Birinchisi, bilasizmi, temir daftarga kiritilgan oila farzandlari. Bundan tashqari ayollar daftariga kiritilgan ayollarning farzandlari yoki yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar, mehr daftariga kiritilgan yoshlar, bundan tashqari ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan aholimiz, bundan tashqari oilasi kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolar,
oilasi kam huquq tartibot va mudofa organlariga biriktirilgan yoshlar, bundan tashqari boquvchisini yo'qotgan yoki ota-onasini qaramog'idan mahrum bo'lgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarga nisbatan hamda birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bor bo'lgan ayollarning farzandlari. Vaholanki, masalan, o'sha asosiy boquvchilardan biri birinchi va ikkinchi guruh nogironi va ikkinchi sherigi ushbu fuqaroga ma'naviy hamda bir qaramog'iga qarash uchun asosiy ish joyidan tark etgan bo'lgan yoshlar fuqarolarning farzandlari, vaholanki yoki majbur ikkinchisi esa faoliyati to'xtagan holda bemorga qarashga majbur bo'lgan ota-onasi birinchi yoki ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan yosh fuqarolarga nisbatan ushbu toifaga hisoblanadi va bularga nisbatan o'sha mablag'lar, imtiyozlar, subsidiyalar ajratiladi. Demakki, o'sha uni oilaviy sharoiti, ertaga ajratiladigan mablag'larni to'lov qobiliyati va uning shu 7 yil mobaynida qiladigan harakati ham hisobga olinishi. Albatta, bu bo'yicha bevosita mahalla yettiligi asosiy javobgar shaxs hisoblanadi va o'sha ajratilgan mablag'larning kreditlarning natijadorligi bo'yicha asosiy javobgarlardan biri hisoblanadi. Mana yer ajratiladi deyapmiz-da, to'g'ri kelgan joydan yer ajratiladimi yoki ular uchun alohida toifalangan hududlar bo'ladimi? Bilasizmi, hozirgi bugungi kunda mana barcha qishloq xo'jalik vazirligiga olingan aniq hisobotlarga ko'ra bugungi kunda barcha tuman shahar viloyatlarida 60 ming gektar yer o'zining zaxirasiga olingan. Ushbu zaxiralardan kelib chiqib, elektron onlayn auksion savdolariga qo'yiladi va o'sha talabgorlar ishtirok etib, o'ziga maqbul bo'lgan yerlarni olib, bu bo'yicha masalan bizga bilamizki, qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishda asosiy bir muammo desak ham bo'ladi, suv muammosi bor. Bugungi kunda o'sha suv muammosini bartaraf qilish bo'yicha bir qancha islohotlar amalga oshirilgan, jumladan mana yuqorida qayd etganimdek, 121 sonli prezident qarorida ham ushbu muammolar yetarlicha bartaraf qilingan. Suv qazib chiqarish bo'yicha quvurlar, kanallar, artizanlar, ushbu holatlarga alohida mablag'lar, subsidiyalar ajratilgan va ushbu suv muammosini ham bartaraf qilib, bizda asosiy maqsad bitta: yoshlarni bandligini ta'minlash va ularni moliyaviy tomondan qo'llab-quvvatlash. Yana bir shu o'rinda savol tug'iladi, Ahmadjon aka, ushbu ajratilgan yer maydonlarida yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining bozori, eksporti ham hisobga olingan, chunki masalan, yer bilan tillasha oladigan odam bozorgir bo'lmasligi mumkin-da. Davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash, ularni dastlab yetishtirgan mahsulotlarni eksport qilish, ichki bozorga bir sotishni ta'minlash masalalari ham bir rejasi ishlab chiqilganmi? Qaror bilan. Bilasizmi, ayrim dehqonlarimiz bor, qishloq xo'jaligini juda yaxshi tushunadi. Lekin siz aytganda, savdo bo'yicha ozgina qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Yo'l yo'riqlarni bilmasligi mumkin, bir qancha shu muammolarga duch kelishi mumkin. O'shani oldini olgan holatda bevosita Agrobank aksiyadorlik tijorat banklari tomonidan O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari tomonidan agromarkazlar tashkil etilyapti. Butun respublika bo'ylab 167 ta agromarkazlar tashkil etilyapti. Bu yerda siz o'sha agromarkazlardan o'zingizga kerakli bo'lgan urug'ni sotib olasiz. Sifatli, mo'l hosildorlik bo'lgan urug'lar bo'yicha bevosita sotib olish huquqiga ega bo'lasiz, tanishasiz hamda yetishtirilgan mahsulotlarni bevosita ushbu agromarkazlar orqali sotishingiz mumkin hamda ushbu yetishtirilgan mahsulotlarni xarid qilishga qayta ishlovchi eksport qiluvchilarni bevosita sizga biriktirib qo'yadi. Ushbu biriktirib qo'ygan eksport korxonalari bevosita siz bilan hamkorlik qilib, yetishtirgan mahsulotlaringizni bozorgir qilib, shu agromarkazlarda tez va qulay narxlarda sotishga xizmat qiladi. Shunday hududlarni ko'rgandikda, amaliyotda bevosita yetishtirilgan mahsulotini o'sha siz aytayotgandek korxonalar, eksport korxonalari yoki qayta ishlovchi korxonalarga dala maydonining o'zida saralab, olib ketib, realizatsiya qilib, olib ketib, o'tkazilgan holatlar ham bor. Va bu yerda masalan, nafaqat yoshlarga yer ajratilish masalasi, kredit mablag'lari, balki atrofidagi masalan, qolgan yoshlarni ham bandligini ta'minlash ham hisobga olinyapti. Bilasizmi, bu ushbu qarorda yana bir alohida narsani nazarda tutishimiz kerak. Bevosita mana bugungi kunda yoshlar ko'plab migratsiya holatlari uchrayapti. Masalan, chet elda ishlashga ketgan holatlar ham juda ham ko'paygan. Ushbu holatlarda mana yerlarni ijaraga berishni yana bir o'ziga xos xususiyati, ushbu chet elda mehnat migratsiyasini amalga oshirib qaytib kelgan
yoshlarga ham ushbu holatlar tatbiq qilinadi. Bevosita ana endi yoshlar shu chet elda ishlab kelgan bo'lsa, bu yerda kelib o'zini bandligini ta'minlash, kerak bo'lsa o'sha chet elda ishlagan mablag'idan 2 hissa ko'proq mablag' topish imkonini yaratib beryapti ushbu qaror. Ushbu qaror orqali ulardan faqatgina unumli foydalanish kerak. Mehnat unumdorligini oshirish. Bir nafar shaxs faqatgina bir marotaba foydalana oladi. Berilgan yerga mahsulot fors majbur bo'lishi mumkin. Yog'ingarchilik kuchli bo'lyapti yoki turli xil hasharotlar bo'lishi mumkin. Lekin o'shalarni tartib olgan holatda bekorga aytmadim yuqorida. Agar xodimlar tashkil etiladi, 4 nafardan har bir tumandan bitta respublika bo'ylab 672 ta agronomlari xodimlari mavsumiy ishga jalb qilingan. Ular bevosita ushbu xavf-xatarni oldini olishga xizmat qiladi. Chunki turli xil hasharotlar bo'lishi mumkin, mahsulotlarga asosiy kashandasi hisoblangan yoki ob-havoning iqlim kelishi. Bevosita bu bo'yicha sug'urta ham qilinsa kerak. Chunki olingan mablag'lar o'zi aytilyapti-ku, mahalla yettiligi bevosita olingan mahsulotlarning natijadorligi bo'yicha javobgar shaxs hisoblanadi. Demakki, o'sha mahalla yettiligi shu yoshlarning ma'lum bir mehnatga jalb qilish, ularni ishlar bilan ta'minlashga javob qo'llab-quvvatlash asosiy javobgar shaxs hisoblanadi. Shu o'zi asosiy mahalla yettiligidan tuzilgan maqsad ham shulardan biri hisoblanadi. Men o'zim bevosita huquqshunos sohasida faoliyat yuritsam ham, qariyb 5 yildan ziyodroq qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha shug'ullanganman. Chunki dadam faoliyat shug'ullangan kasb bo'lganligi uchun juda ham foydali hisoblanadi. Oddiy masalan hozir yuqorida qarorda ham ko'rsatilgan chorvachilikka oziq-ovqat mahsuloti yaratish. Bevosita mosh mahsulotini yaratsangiz ham bevosita fuqarolar uchun iste'molchi hisoblanadi. Bundan moshning foydasi, ya'ni bevosita chorvachilikning asosiy oziq-ovqat manbasi hisoblanadi. Bundan ko'zlangan birgina o'simlik 2 hissa daromad keltirishi ko'zda tutilgan. Bir hududda tarvuz yaxshi bo'lishi mumkin, bir hududda mosh yaxshi bo'lishi mumkin. Ya'ni bu ixtiyoriy. Bir hududda masalan pomidor yoki poliz ekinlar boshqa turlarni. Kartoshka ekish shunday ixtiyoriy. Faqat o'sha hosildorlikni oshirish. Siz aytganda ayrim hududlarda kartoshka bo'lishi mumkin, kartoshka bo'lmasligi mumkin. O'shanda holatda yerni nimasidan kelib chiqib, bularda masalan yoshlarda to'g'ri bir xil tadbirkor bo'lishi mumkin, lekin qishloq xo'jaligiga u darajada chuqur bilmasi mumkin. Ularning bilim malakasini oshirish masalasi ham qaror bilan belgilanganmi? Yoshlarga qishloq xo'jalik mahsulotlarini o'sha boya agro markazlar tashkil etildi-ku, agro markazlarda bevosita o'sha urug' ko'chat yoki urug'larni sotishda ularga shu alohida tushuntirishdi. Rahmat Ahmadjon aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi prezidentining yoshlarga yer ajratish orqali ularning daromadlarini oshirish va bandligini ta'minlash, shuningdek yangi yer maydonlarini o'zlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning mazmun mohiyati xususida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining Adolat milliy huquqiy axborot markazi mas'ul xodimi Ahmadjon Odilovdan savollarimizga batafsil javoblar oldik. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.